Buxorolik haydovchi boshqaruvda bo'lgan avtomashina Buxoro-Toshkent yo'nalishi bo'ylab harakatlanib kelayotgan vaqtida to'xtatilib tekshirildi. Bir hududdan ikkinchi hududga mahsulotni olib ketish tartibiga rioya qilmagan, boz ustiga laboratoriyaning xulosasiga ko'ra yaroqsiz deb topilgan go'sht mahsulotlarining manzili Samarqand-Navoiy muntazam yo'l patrul xizmati maskanida yakunlandi. Hujjat yo'q ishqan. Avtotransport vositasi to'xtatib tekshirilganda, avtotransport vositasining yukxonasida kelib chiqishi noma'lum bo'lgan, ikki bosh mayda shoqli hamda ikki bosh erik shoqli mol go'shtiga tegishli bo'lgan, jami taxminan og'irligi 260 kg bo'lgan go'sht mahsuloti Toshkent shahriga olib ketilayotgani aniqlandi. Ushbu olib ketilgan go'sht mahsulotining sifatiga aniqlik kiritish maqsadida viloyat veterinariya va chorvachilik rivojlantirish boshqarmasiga qarashli laboratoriyaga olib borilib tekshirilganda, birlamchi tekshiruv natijalariga ko'ra ushbu olib ketilgan go'sht mahsuloti Yuqoridagi qoida buzar haydovchiga nisbatan tegishli tartibda bayonnoma rasmiylashtirilib, chora ko'rilishi ta'minlandi.